Hey kız, maşina yolda hem şuna bir eti var buladı mı? Oziz koziz'ye kara bir söz bu miydi mi? Hey, bu katta koça bulsa, maşina yolda hem şuna hayal sürüp yuradı mı adam? Sal kosa. Hey, boring, yolizden komeyin. Canıdan toygen mi bu kız? Ha! Biror bir yordamim kerakmi? Amaki, ukam yo'qolib qoldi. Ukam deng? Ha, ukamni topolmayapmiz. Ey, men baribir ketaman. Qo'y bu fikringni, qayt o'rta. Ey, hammasidan charchadim. Oyingni o'ylasang-chi. Tushunsam charchadim. Bilasanmi, meni hech kimga kerak emas. Shunday dema. Ey, ehtiyot bo'l. Nima qilyapsiz? Sal qoldi-ya. Urib ketganda nima bo'lardi? Ha. Hammasi joyida. Ko'rdingmi? Endi uyga qayta qolganimiz yaxshidir. Odil, qo'y, nima qilyapsan? Men hozir oyimga xabar jo'natdim. Shu ishni bekor qilding. Bo'ldi. Odil, do'stim, keyinda qayta qolaylik. Bo'ldi, nasihat qilavermagin. Kelinoyi, ko'rsating demilar. Ker ustam. Ha, Furqat aka, uydamisiz? Ha, aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisan? Rahmat. O'tir. Ey, yaxshi kelib qolding. Ha. Bir zo'r xush xabarim bor. Yo'q, qanaqa xush xabar ekan? Kozim qizini unashtirganmish. Kozim? Ha. Zo'r-ku. Ha. Ey, zo'r bo'lgandaki. Ey, hamma g'alvadan qutuldim, to'g'risini aytsam. Nega? Bilasan, o'g'lim o'shani qizini atrofida o'rlash yurgandi. Ha. Mayli, baxtli bo'lsin. Yaxshi. Yangi chiqqan tadbirkorlardan. Ha. Sen ham taniysan. Haligi Sardor akaning o'g'li bor-ku, Javohir. Berk saroy emas, ochiq ayvon. Javohir? Ha, o'sha. Bir kun mehmon qutqarar. Haligi ana bu. Ha, tadbirkor-da. Senga aytsam-chi? Mana shu zang'ar qozimni omadi bor ekan. Ha, bitta kuyov bo'lsa shunchalik bo'ladi-da. Ey, nima deding, ha? Men ham bu xabarni ko'chada eshitdim. Hammadan oldin sen bilishing kerak edi-yu. Oxirgi paytlarda shashlim pas. Teshlimi? Ha? Shashlim pas deyman. Teshlimi? Nima gap? Tinchlik, tinchlik aka. Furqat aka. Agar kerak bo'lmasam, bugun menga ruxsat bering. Ha. Osh tayyor bo'lyapti, keyin osh qilyapti. Qayoq ketasan? Aka, osh yemagan joyimizmi? Ha? Ha, mayli, mayli. O'zi nimaga keluvding? Ha, o'zi shunday ko'chadan o'tib ketayotgandim. Bir akamni ko'rib ketay dedim-da, aka. Ha, bo'pti. Lekin o'tirsang, osh tayyor bo'layotdi. Yo'q, boshqa safar. Ha, mayli, mayli, ish bo'lsin. Boraver ishing bo'lsin. Xo'p. Yaxshi o'tiring. Bo'pti, tinch bo'l. Voy, o'tirmaysizmi, Rustamjon? Rahmat, Yilmoyi. Boshqa safar. Shosh turgan. Osh tayyor edi-ya. Meni hech kimga keragim yo'q.
Borligim ham, yo'qligim ham hech kimni qiziqtirmaydi. Odil, qayoq ketasan? Shaharga, bu mikiga ketaman. Uyingdagilar xotir olishadi-ku. Mashg'ulotga ham bormadik. Senikilar ham, menikilar ham qidirib qolsa-chi? Ey Bekzod, sen qaytaver. Men baribir ketaman. Orqaga qaytish yo'q. Ikkimiz do'stmizmi? Do'stini og'ir kunda tashlab ketadigan nomardlardan emasman. Men hali ularga ko'rsatib qo'yaman. Meni qidirib bir qiynalsin. Qo'y otangga jahl qilib, onangni ham qiynama. Axir ularni dunyodagi eng yaxshi ona degansan. Ha, deganman. Lekin onam otamni doim bizni xo'rlashiga yo'l qo'yib bergan. Ota-onalar haqida unday deyishga haqqing yo'q. Sen otang tashab ketmagan-da? Senga gapirish oson. Shoshma o'rta. To'xta. Axir shahar uzoqda bo'lsa. Mana shu rels bo'ylab ketaveraman. Bir amallab yetib olaman. Alo. Ha. Kim bu? Bu menman. Tanimay qoldingmi? Yo'q, boshqa birovdan qo'ng'iroq qilayotganmidi? Qizing hozir qayerda? Haligi. Ukasini qidirib ketgandi. Odilbek uydan ketib qoldi. Qidirmagan joyimiz qolmadi. Hech qayerda yo'q. Ketib qoldi? Nega ketadi? Ertalab o'sha voqeadan keyin jahli chiqib ketib qoldi. Bo'pti, bo'pti. Vahima qilma. Biron joyda daydib yurgandir-da. Qorni ochsa keladi. Kema ham qayoqqa borardi. O'sha ketgancha hali qaytib kelmadi. Keladi dedim-u. Vahima qilma. Dadasi, Odilbek unaqa emas. Juda qaysar. Bo'ldi, gapni ko'paytirma. Alo. Madina qizim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Oyim menga bir ikkita gap aytgandek bo'ldi. Bir yigit haqida. Qanaqa yigit? Senga yordam berib yurgan yigit. Do'sting Javohirni aytyapman. Nima demoqchisiz? Ha, o'tang men. Surishtirishga haqqim bor-ku. Dada, Odil yo'qolib qoldi, eshityapsizmi? Otamligiz esizda ekan, uni topishga yordam bering. Sen o'sha Javohirga ishonasanmi? Sen aldab boshqasiga uylanish mumkinmi? Har qoldi. Dada, bu gaplarda nima keragi bor? Odil yo'qolib qoldi, dada, eshityapsizmi? Odil! Sen qizim, noto'g'ri tushunma. Men seni kelajagingni o'ylab gapiryapman. Shu paytgacha sizga bizni keragimiz bo'lmagan. Aslida ukam siz tufayli uydan qochib ketdi. Eshityapsizmi? Bizga yordam bermasangiz, hech bo'lmasa xalaqit bermang dada, sizdan iltimos. Xalaqit bermang. Madina. Madina. Yaramas qiz.
Oyjon. Keldingmi, Boburjon? Ha. Oyjon. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingmi? Ha. Mashg'ulotlaring yaxshi o'tdimi? Ha. Qorning ham ochib ketgandir-a? Sal pal. Yur. Iya. Dilaromxon, keling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Opa, nima bo'ldi? Yig'layapsizmi? Dilaromxon, tinchlikmi? Nima bo'ldi? Hech narsa kelmaydi. Nega yig'ladingiz bo'lmasam? O'zi. Alo? Alo, Dilarom, yaxshimisiz? Oyingizga qo'ng'iroq qildim, ko'tarmadilar. Ha, eshitmaganlar shekilli. Tinchlikmi? Begzod bugun mashg'ulotga kelmadi. Boburjondan so'rasam bilmayman dedi. Bormadi. Lekin uyda mashg'ulotga deb chiqib ketgandi. Shunaqami? Lekin kelmadi. Xabar berganingiz uchun rahmat. Xo'p, mayli. Xo'p. Ha, tinchlikmi? Begzod mashg'ulotga bormabdi. Boburjon? Hmm. Begzod aka bilan birga eding-ku? Ha, Begzod akammi? Ozilka bilan qayoqqadir ketishdi. So'rasam menga aytishmadi. Telefoni ham o'chiq. Quvvat tugagandir, bilmadim. Bolam, Begzod aka bilan qayerda ayrilding? Stadionga kirishda. Ular mashg'ulotga qatnashmasdan katta yo'lga qarab ketishdi. Men ham boray desam qo'yishmadi. Tinchlikmi kiyish qilib? Qayerda yuribdi ekan, ha? Voy. Birga bo'lgan bo'lsa-ya. Vahima qilmay turaylik. Oyimga aytmay turing. Balki ko'chada yurgandir. Men hozir o'rtoqlariga qo'ng'iroq qilib ko'raman. Mayli. Boburjon. Ha. Begzod aka Odil aka bilan qaysi tomonga ketdi aytgin. Alo, assalomu alaykum, amaki. Ha, Oybek. Va alaykum assalom. Qayerdasiz? Siz bilan gaplashib olishim kerak. Bugun oldingizga boraman. Toshkentgami? Ha. Yo, men uyga kelyapman. Unda yaxshi, lekin bu gapni uyda gaplasha olmaymiz. Qayerdasiz? Yo'lda ko'rishib gaplasha qolaylik, amaki. Nimaga bo'lsa, tinchlikmi? Amaki, men sizga aytgan qiz bor edi-yu, Dilorom. Xo'sh. Uni boshqasiga uzatishyapti. Fotihasi ham bo'libdi. Unashtirilgan bo'lsa, unga baxt tilashdan boshqa chorang yo'q. Amaki, men axir Dilaromni bilaman, Oybek. Bu mushkul savdo. Ke, uyga borganda gaplashaylik. Xo'p. Bo'pti. Shoshmang, singlim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sizni mumkinmi? Keling, tinchlikmi? Yaxshimisiz? Begzod shu uyda yashaydimi?
Begzod, ukam hozir uyda yo'q edi, tinchlikmi? Tinchlik emas. Ukam odamni qidiryapman. Ertalabdan beri yo'q. Qayerda ekan? Mashg'ulotga ham bormabdi. O'rtoqlardan so'rasam, Begzod bilan birga ko'rgan ekan. Murabbiy bilan gaplashgandim. Begzod ham mashg'ulotga bormagan. Hozir jiyanim Boburdan so'radim. Xo'sh, u Begzod Odil o'rtog'i bilan qayoqadir ketdi deb aytdi. Qayerda bo'lishi mumkin? Telefonimga ham javob bermayapti. Begzodning ham telefoni o'chiq. Hech buna qodati yo'q edi. Mayli, sizga rahmat. Boshqa joylarni ham qidirib ko'ramiz. Sizga ukam bilan o'zimni raqamimni qoldirsam bo'ladimi? Mayli, bering. Yozing. 90 317 44 27. 318 45 46. Biror nima bo'lsa qo'ng'iroq qilarsiz. Xo'p. Rahmat. Sog' bo'ling. Maktabga yana borib ko'raylik. Xo'p. Oyi, men Toshkentga ketdim. Meni qidirmanglar. Oy, o'lay. Alo, oyi. Alo, alo, Madina qizim. Nima gap, oyi? Odildan SMS keldi. Qayerda ekan? Bilmayman, qizim. Men Toshkentga ketdim. Meni qidirmanglar, debdi. Toshkentga? Ha. Voy, endi nima bo'ladi, qizim? Ukang qayoqlarda yurgan ekan. Nima xayollar bilan yurgan ekan? Oyi, siz xavotir olmang. Men uni albatta topaman. Ha. Ish qilib tezroq topilsin-da, ilohim. Men sizga qo'ng'iroq qilaman. Xo'p. Qayerlarda yuribsan, bola? Aka, Toshkentga ketadigan bekatga hayday. Iltimos. Xo'p. Hammasiga otam aybdor. Agar unga biror nima bo'lsa, ularni hech qachon kechirmayman. Alo, Begzod? Opa, qayerda sizlar? Poyiz yo'lida. Poyiz yo'lida? U yerda nima qilyapsizlar? O'rtog'im Odil shaharga ketmoqchi, opa. Nima? Tezroq keling, qo'rqib ketyapman. Poyiz yo'lini aynan qayerda sizlar? Shaharga olib boradigan poyiz yo'lidamiz. Hech qayoqqa ketib qolmanglar. Men hozir yetib boraman. Tez keling, opa. Alo, Madina? Alo, Dilara? Ular poyiz yo'lida. Nima? Poyiz yo'lida? Ha, Toshkent yo'lida. Hozir yetib boraman. Xo'p, men ham ketyapman. Tinchlikmi? Nima gap? Ular poyiz yo'lida ekan, aka. Sizdan iltimos, tezroq hayding. Xo'p, xo'p. Xo'p. Eh, Odil. Odil, to'xta. Shoshma, o'rtoq. Odil! Ay! Odil! Odil, yordam ber! Yordam ber, do'stim! Yordam ber, o'rtoq! Begzod! Oyog'i bir misoli sinib qoldi! Begzod! Yordam ber, do'stim! Begzod! Tort oyog'imdan, Odil! Begzod! Tort oyog'imdan, Odil! Thank you.
mana ular. Odil! Odil yordam ber. Chiqmayapti. Oyog'imdan tor. Turishga harakat qil, Bekzod. Oyog'im reyns. Tezroq harakat qil. Yordam bering, iltimos. Akajon yordam bering. Akajon. Yordam bering. Yordam bering. Yaşlımısan? Hey! Hiç nasıl sıkmadı mı? Yok, boşum. Boşun yorulmadı mı? Kana? Odil! Ne oldu? Odil! Odil! Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Tüzük müsün? Yine oyumla oylamadayım mı? Latimadayım hiç kılın. Yaşlım ha. Xudoga shukr. Dilara. Oyog'ing. Hamma joying sog'mi? Oyog'ingga hech narsa qilmadimi? Xudoga shukr. Yura olasan. Nima qilganing bu? Senga bir nima bo'lsa bizlar nima qilardik? Opa, kechiring. Kechiring, opa. Nega biz dadamga kerak emasmiz? Odil. Nega unaqa deysan? Axir oyimiz bor. Mana men bor. Sal og'riyapti, opa. Yaxshi ham vaqtida xabar beribsiz. Bo'lmasam, mayli, hammasi yaxshilik bilan tugadi-ku. Rahmat. Yur, sen bilan uyda gaplashamiz. Bekzod, xayr. Xayr. Opa, mayli, xayr. Ancha yaxshimisan? Yura olasanmi? Ukam. Omonmisan? Topilganingdan xursandman. Bu kishi seni topishda yordam berdi. Hammani xavotirga qo'yding-da, uka. Endi bunaqa ahmoqlik qilmagin, xo'p? Tura qol. Opa, telefonmi? Rahmat aytamiz. Albatta. O'tir. Nima qilganing? Mashg'ulotga bormasdan nimalarni boshlab yuribsan? Buni ustiga telefon qilsa ko'tarmaysan. Oyim xavotir oladilar deb o'ylamadingmi? O'rtog'im Odil uydan qochib ketaman degan uchun men uni yolg'iz qoldira olmadim. Yonida bo'lishim kerak deb o'ylagandim. Opa, kechiring. O'rtog'ingni yolg'iz qoldirmaganing yaxshi. Ammo biz o'z vaqtida bormaganimizda nima bo'lardi? O'zim ham qo'rqib ketdim. Odilga ham qiyin. Uni otasi tashlab ketgan. Bechora.
O'rtog'ingni yolg'iz qoldirma. Uni uyimizga taklif qil. Xo'p, opa. Bugungi bo'lgan voqeani ota-onamiz eshitsa bormi? Menga qara, bu haqda ularga aytma. Tag'in xavotir olib yurmasinlar. Xo'p, opa, rahmat sizga. Odiljon, o'g'lim. Oyijon. Voy bolam. Bolaginam. Sog'oman ekansan. Kechiring oyijon. Xudoga shukr, bolam keldi. Kechiring. Bolam yaxshimisan? Hech qayeriga hech bormadim. Yaxshimisan? Nega bunday qilding? Qo'rqitma bolam. Kecha bunaqa qilmagin. Oyijon, bo'ldi, yig'lamang. Topildi-ku axir. Bolam. Qoningga bosh qo'yadi. Yur o'g'lim. Kechiring. Qoningga shukr. Qo'sa qo'rqitmaydi o'g'lim. Kechiring. Oyi. Qara. Qara nima olib keldim, bola? Oyijon, bu nima? Voy jonim, bola. Voy assalom. Voy o'zim o'rgilay, senga va'da berdim, qara. Qara, noutbuk olib keldim ikkalangizga. Vau. Rahmat, oyijon. Xo'sh. Voy. Qali. Opa, endi yangi noutbukimiz bor. Yaxshimi? Zo'r. Zo'r ekan, Husan. Xuddi sizlar xohlagandek, bolalarim. Rahmat, oyijon. Buncha yaxshi ekan. Xo'sh. Hormanglar. Assalomu alaykum, dadas. Va alaykum. Dada, qarang, endi meni ham noutbukim bor. Yap-yangi, oyma berdilar. Mana bu yerdan yoqilar ekan. Shunaqami? Qayerdan olding? Tuman markazidagi do'kondan. Ha, zo'r ekan. Nech pul ekan? Dadasi. O'g'lingiz anchadan beri so'rayotgandi. Opasi ikkalasiga olib berdimdi. Nech pulga olding deyapman? Pulini nima qilasiz? Ey, meni qarzlarim turganda, sen noutbuk olyapsanmi? Pulni shunday isrof qilyapsanmi? Falon pulga shuni olib zarilmidi? Dadas, osam. Bolalarimiz uchun oldim. Qarang, xursand bo'lishdi. Bu pul baribir sizni qarzlaringizni to'lashga yetmasdi. Uyda men kimman o'zi? Shuni joyga solib qo'ya qo'ying. Chachir qilmang. Axir rost. Bo'pti. Bolalaringizning xursandchiligini yo'qqa chiqarmang. Bu yana erkaki kim o'zi? Nega mendan bemaslahat ish qilasan? Pulni men topyapman deb so'rish kerakmi? Jon dadasi. Dadasi, shu pullaringizni baribir maishatga ishlatib yuborasiz-ku. Ey, o'chira ovozingni. İçsem kazlarını oylab, boşandan sıkılıp içemem. Bollaram, senam, beni ezilişim bile işin yok. Kunu boy, kunu boy televizör korup çözülüp yatsayız. Ovqatingiz tayyor bo'lsa, üst boshingiz toza bo'lsa, nima gezilasiz? Dadasi, qarzni o'ylaversa uzilib qolarmidi? Xafa bo'lma, Husan, ko'rib turibsan-ku. Nima, ishlamaganimni yuzingga solyapsanmi? Oilada pulni kim topishi muhim emas. Ortada bo'lish kerak. Seni topkalarga meniki. Tushundingmi? Dada, bo'ldi bas, urushmanglar. Bolam. Menga buni keragi yo'q. Faqat sizlar urushmanglar. Ko'rdingmi? Bolam. Yashabar o'g'li bola. Dadasi, Muxtor ekan. Dadasi, qarang, bolalaringiz xafa bo'lyapti. Muxtor aka kerak. Kelish qolsin. Ko'rdingmi o'g'limni? Haqiqiy o'g'il bola bo'ldi. Otasini tushunyapti. Sen ise koyun tort. Muhtar eki, hop gitmeyin. Can Muhtar eki, can dedesi. İyin dedesi, hop gitmeyin. Dedesi. Can dedesi, bunu yıkılmayın. Dedesi. Bola. Bola. Bola.
Dilaramni Javohirga rozilik berganiga hech ham ishongim kelmayapti. Nimaga endi? Qiz senga biror va'da berganmidi? Yo'q. Bo'lmasa nima yo'q kelasan? Oilalar o'rtasida avvaldan kelishuv bo'lgan ekan. Amaki. Uning ko'zlari shunchalar g'amgin ediki, nigohlar ko'p narsani hal qiladi. Men u bilan ochiqchasiga gaplashib olishim kerak. Bilmadim, nima qilishga ham hayronman. Nega hammasi bunchalar qiyin? Bu savdoni osoni bo'lmaydi, jiyan. Siz endi tushunyapman. Men ham umr bo'yi shu dard bilan yashasam kerak. Bu yerlardan uzoqqa ketmoqchiman. O'zingni qo'lga ol. Yana xorijga ketaman. Bir ziyofat qilib beray debsan-da. Qo'yaver do'stim. Bu dunyoda sen bilan meni hech kim tushunmaydi. Ayniqsa xotinlarimiz. Ha, ularni sochi uzun, aqli past. Shuncha vaqtdan beri qorangni ko'rsatmay bizdan qochib yurgan bo'lsang ham biz nomard emasmiz. Do'stimizga xiyonat qilmaymiz. Ha? Qochib yurganim yo'q aka. Vaziyat shunaqa bo'lib qoldi. Ishoninglar, qarzimni to'layman. To'laysan, to'laysan. Mayli. O'tgan ish o'tib ketdi. Hayotga bir marta kelamiz. Maishat qilib qo'l. Maishat qil. Ortimizda Rustam akadek tog'imiz bor, ha? Ha, bor. O'shanda jahl ustida ularni ham xafa qilib qo'ydim. Kayf ustida bo'ldi-da. Odamni erkagi shunaqa kayf qiladi. Sen bizdan xafa bo'lma. Har zamonda bir qadrdonlarimizni sog'inib turamiz-da. Ayniqsa Botir akang. Ha? Lekin sen ishni tezlat. Bizni sabrimizni sinama. Tushundingmi? O'tirmaysanmi? Yo'q, rahmat. Yaxshi o'tirding. Borishim kerak. Borarding. Yaxshi. Bo'lmasa o'g'il bola, sendan natijani kutamiz. Ko'p hayallatma. Xo'p. Rahmat. Sog' bo'ling. Sog' bo'l. Sog' bo'l. Rahmat. Kelib tur. Bugun juda xotamtoylik qilib yubormadingmi? Muxtorning adabini berishimiz kerak edi-yu. Hey, sen bu ishlarni tushunmaysan. Hamma aql senda.
Ha? Kolin kıçıp durup da mı değil ha? Bu sotayını adabını versem bir humordan çıkardım da. Şaşmayı dur. Cüda hom sende. Evvel balıkta korek taşlaş gerek. Korek. Cüda pıhını yorgen sende. Çatnadı tanım yandırı. Su içip içmedim dilim kondırı. Açılmay silürdü gülüm sondırı. Ben bir darakman, darakman dinlen nolanı. Doğullar komadın, buka olmadı. Her yonga sıktı, neler solmadı. Ayozning kahrıdan canım kalmadı. Ben bir daraxtman, dinlen nolamni. Nasibi bir zaman tonglar otsaydı. Muhabbat şulası her yon botsaydı. Sayırdan vücudum dolar. Samavi dostlarının salamın yollar. Ben bir darakman dinleyin nolamını. Nasibi bir zaman tonglar atsaydı. Muhabbet şulası her yon batsaydı. Yozgadan bardosh etsaydi. Men bir daraxtman, men bir daraxtman.